Assalomu alaykum aka. Men bitta qurt olaman. Bitta pista olaman. Charchamang. Ha, shuni oldingmi? Chang bosib yotibdi. Kattaroq marketdan olardik, aytdim-ku. Farruh, katta-katta marketlarning na nogironlarga foydasi bor, na yetim yesirlarga foydasi bor. Xo'sh, buni nima foydasi bor hozir? Ana o'tirgan akani ko'ryapsanmi? Xo'sh, O'zi nogiron. Yettita yetimga qaraydi. Ikkita farzandi o'ziniki, qolgan beshtasi singlisiniki. Singlisi esa rahmat bo'lib ketgan. Amaki nima beradi? Qizim, senga nima olib berdi? Hech narsa kerak emas, dadajonim o'zlari olib beradilar. Dadajon, ukam bog'chadan olib keldim. Sovuq ham tushib qolibdi. Yuring, uyga ketamiz. Ketdik. Opajon. Ichimdan nima o'tganini his qilyapsanmi? Men har kun his qilaman. Alloh taolo aytar ekan, bandam, agar meni izlasang, men yetimni ko'nglida bo'laman derkan. Alloh taolo aytar ekan, bandam, agar meni izlasang, men yetimni ko'nglida bo'laman derkan.